Qarangda, do'stim, sizlarga 3000 dollarga ikkita Nexia. Tushunaymi? Shunday. Ikkalasini berasiz 3000 dollarga. 1500, 1500. Beramiz. Endi bitta obuna bo'lmasangiz bo'lmaydi. Obuna bo'ling, qarang. 1500, 1500 dollarga на ходу mi, baxtli? На ходу. Motor yog' yeb, Yo'q, unday ko'ngil g'ijaqlaydigan yo'q. Motor ходовой. Hujjatida muammo yo'q. Muammo yo'q. Generalka ham Mazza ya, chiqadi. 3000 dollar pulingiz bo'lsa agar, ikkita mashinalik bo'lyapsiz. Metanda ikkovi ham. Ko'yami, yil nechi buni? Bu 98, bu 99. 98 ga 99. O, ikkita 98-yil, 99-yil jo'ra bir bo'lsa agar, olib bironta jiyaniga olib beryapsiz bular. Ha? 1500 dollarga. Qarang, yomon emas, полный bitta salonni ko'rsataylik-da. Hammasi yuradi, to'g'rimi, aka? Yuradi, ha. Agar bironta bir ko'pkarigami, biron nimaga sovg'a qilib yuborsa bo'ladi ikkalasini, boku. 3000 dollarga ikkita JM avtomobil deydilar, Abdulla aka. Yo'raveradilar. Ko'pkarimisan, ko'pkari bo'ladi. Ko'pkarini muxlislari yettamizda bo'lsa agar, bitta ekranga like bo'lsa, obuna bo'lib qoling. Gazi bor, ha, ikkalasida. Metan gazi. Ruxsati bor. Ruxsati bor. Temir balon, ha, ikkalasi. Balon holatlari ham yomon emas. Balonlari Nomer yangi. telefondan, to'xtang, birinchi odamlar obuna bo'lsin-da. Obuna bo'ling, do'stim. 500 mingta bo'lishimizga ozgina qoldi, 500 mingta. Yana bor yo'g'i necha pul? 91 mingta obunachi kerak. 91 mingta obunachi bo'lsak, 400 mingta bo'lamiz. 500 mingta bo'lamiz, onasini esini. Поддержка qiling, hozir zo'rib ketamiz, ishoning. Nomer telefoningizni endi ayting. 77lik Hmm? 426 02 20. 02 20. 1,5 ming, 1,5 ming. 1,5 dan. Koreysadan chiqsa xayriga nimadir o'tiladimi? Ha, biror nima qilamizda. Kel. Xayriga. Xayriga yana o'tilik ekan, ey. Bosing, на ходу mi shunchalar? Sog' bo'ling.